Bir vaqtlar Iroqning shaharlar bo'yicha kattalikda 2-chi o'rinda turadigan Mosul shahridagi IGIL va Iroq qurolli kuchlari o'rtasidagi urush nihoyasiga yetmoqda edi. Dunyoning bu chekasida IGILni dahish sifatida bilishardi. Uzoq yillik istilo davrida ular tinch aholini shafqatsizlarcha zo'rlab qiynab o'ldirishgan edi. Mana endi ular chekinishyapti. Daish bilan tinimsiz, chekinishsiz kurashayotgan yagona bo'lim shahar aholisidan tashkil topgan otryad Nineveh edi. Nineveh Daishning ko'pkini jangarilarni qirib tashlagani uchun ularga tavba, ya'ni kechirim so'rab, jangarilar tomoniga o'tishga imkon berilmasdi. Buning o'rniga ularni otib tashlashardi. Maxsus bo'lim jamoasi so'nggi vazifaga otlanishdi. Ular Daish shaharni butkul tark etishdan avval bu vazifani yakunlashga umid qilishardi. Yovuzlik kuchlari ustidan adolat qaror topadimi, yo'qmi? Buni hamma tahlika bilan kutardi. Film hayotiy voqealarga asoslangan. Yuqoriroqni nishonga oling. Yuqorini nishonga oling dedim. Hozircha ularni o'ldirmang. Ularni o'ldirmaslikka harakat qiling. Yuqoriroq qotinglar. Gapiraverishni bas qil, bo'lmasa peshonangdan darcha ochib qo'yaman. Himoyalan. Himoyalan. Granata otmang. Biz ham bormiz-ku. Portlatmang deyapman. Jimbol. Qo'rqma. Hammasi yaxshi bo'ladi. Bolamga yordam ber. За исламское государство! За исламское государство! Ularni olov bilan yo'q qiling. За исламское государство! O'q yana bormi? Yo'q, birorta qurol top. Ularni o'qi qolmadi. Ularni o'qi qolmadi. Amaki. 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 Toza mı? Toza mı? Toza. Yana bir qarab chiqing. Ehtiyot bo'ling. Maxsus bo'lam. İşte politsiyachi bor ekan.
Ya Allah, kral ne yaman koramen. Dereyi misiniz? İki de polis yaşa şehrin bu kısmı da ne makayı yaptı? Bana bir ikisini hıbıskı olgendik. Yani hıbıskı ala başladık mı? Ha canım. Rojlanı bizde. Dayı iş bu yerlerden kaçıp git yaptı. Olar bana böyle şehr mi de? Olar ne mi için hıbıskı aldınız? Yahvant maddeler için ser. Ular yahvant maddelerini kural gelmiştir için gelişkendi. Şimdi dostlarım olsa düşmanın gereği yok. Kaçandan beri işleysen? İki ay oldu ser. Cenk kalalı sen mi? Mahsus bölümden misiniz? Mahsus bölüm? Ha. Halak bölgen siz de böyle gendik. Bunlar bölgen ko. Bunlar hemşindeydi böyleşken çağı. Ne makul yapsın ser? Yok, yok ser, yok. Hemmez taze mi? Taze. Reyhat. Tezrak. Ulif gitken sizde böyle gendi. Bunu ettin. Fakat yarım atırıyat. Ha, asırlarını öldürüşten oldun sonra okuladığın yarma mı? Kıv gapırı bir bardin. Onda ularını kanunge kura otuşingiz kere gide. Çap tamamdan kalp geliyordu. Bomba, bana götün, çakan çakan. Tez, tez. Bir dakika, bir dakika, sakın. Yegilin. Taze mi? Taze mi? Taze, taze, taze. Hadi kal. Hadi buyurun kes. Doluk ismin. Bunu ne makalasız? Eğer röyhatı bulsan demek düşmansan. Keng tarqalgan simlardan. Bu yerde yaşı kursatırken. Bu röyhatke neçi yıl bölgen sen? Bilmeyim ben. Ona kayırda olgansız. Daim bölgen. Bizim sizge okşagen paspallarımız. Paspan? O ham paspalladı. Bu ham. Bana bu ham, bu ham, bu ham, bu ham. Men Cemil Al, Kurtubi ben. Kurtubi... Cemil Zed Al-Kurtubi. Düşman emezsen şekilli. Ser. Men Kavasalak Al-Faili. Yok ne olmayın kanım? İşli ötkenim geyindi iki ay buldu. Halı bir işmadan. Yaşın neçide? 21'de canım. 21. Yaralanmadınız mı? Yok. Yok. Bugün emas umuman. Cengdir deyapman. Yok. İkiniz ham mı? Yok. Lahir sebep ailenizin yok etken misiniz? Kimdir namerkalikler öldürgen, kimdir ular bilen ketken. Ama kim? Onu yaş görür müdün? Elbette. Niye yığlamayıp sen? Bilmeyim ben. Üylengen mi sen? Üylengen bölgenimde bir yerde yürmezdim. Nime? Nime dedin? Hay hay, o zeyni baz. O hali yaş bala. Etibar verme.
Men nima dedim? Kamol. O'g'aral. Uni hammi? Yo'q. Nega? U yaralanmagan va dair sabab yaqinlarini yo'qotmagan. Siz hammangiz yo'qotganmisiz? Bu ham, u ham. Lekin men kimligingizni bilmayman ham. Amakini qotillarni yo'q qilgan odamlarmiz. Agar shuni o'zi kamlik qilsa, buni olma. Amakimni bu yerda qoldirib ketishni istamayman. Uni tashlab ketmaymiz. Ketdik. Endi qurt mishqlarini oladigan bo'ldikmi? Qurtlar nima qildi? Men amakingni olib ketaman. Jasadni mashinaga ort. Ketamiz tezdan. Buni ham yechaymi? Ha. O'lchaming o'rtachami? Shunaqa shekilli. Demak, o'rtacha. Do'konimiz bor deb o'ylaysanmi? Ehtiyot bo'ling. Kamarni ham ol. Chapaqaymisan yoki unaqaymi? Chapaqay. Yalla. Nariga tarafga qaytaver. Lekin boshqalarni ham hibsga olmoqchi edik. Senga qayt dedim. Hozir hibsga olishdan foyda yo'q. Iroqdagi barcha qamoqlar to'lib bo'lgan. Boshlig'inga u endi biz bilanligini aytib qo'y. Boshlig'imiz sizni xalaq bo'lgan deb o'ylaydi. Demak, bunday masalani bilib xursand bo'lishadi. Keta qol bo'l. Olg'a. Hayda. Quroli. Qava. Ishonching komilmi? Tezroq. Suvni teja. Qo'lida amakisini qonini ketkazish kerak. Tayyor. Yalla. Valiyat Kamol, unga ko'z quloq bo'linglar. Ketdik. Zirakroq bo'lsang, tez o'rganib olasan. Haligi gaplarim uchun kechir. Bu yerga qayerdan keldingiz? Iqtidorli bolalar maktabiga borganmisan? Ha. Men yuqori sinfda o'qirdim. Seni tanidim. Vazifaga chiqqandik. Otishmani eshitib qoldik. Politsiyachilar tuzoqqa tushdi deb o'yladik. Rahmat. Mayor Jassemga rahmat de. U bo'lmaganda kelmasdik. Vazifangiz nima o'zi? Vazifamiz. Pand bersang, peshonangdan osib tashlayman. Yerda kuta turamiz, oldini pistirma yo'ligini tekshiramiz. Rahmat sizga. Nima?
hayotimni saqlab qolganingiz uchun rahmat. Otang o'lganiganchi bo'ldimi? Uni o'lganini qayerdan bilasiz? Tarbiyang yaxshi ekan. Ona tarbiyasi. Qurolingni ko'tarib sergayroq bo'l. Menga rahmat dema. Bizga odamlar kerak. Bu yerda kimdir o'libdi. Jasad bu yerda ekan. Toza, toza. Shu yerda 10 daqiqa dam olamiz. Elektr toki bormikan, tekshirib ko'ring. Omadimiz chopdi. Omadimiz keldi. Jim bo'l, ahmoq. O'zing boshlading. Ikkinchi qavatni tekshirish kerak. Kishida o'ldiray deyapti. Bolaqani yigitlar. Faqat 10 daqiqa keyin ketamiz. Ovqatlanishing kerak. Xo'pmi? Yo'l uzoq, hali vera yetmaymiz. Bola qoldi. Xo'p, ser. Qava. Toza. Bu zanjir deyiladi. İkkitasi tozalaydi, ikkitasi pana qiladi. Tayyor bo'lgach, yelkaga qoqishadi. Eshik tagida to'r bo'lmasa, otib tashlashadi. Toza. Toza. Topdim. Türk seriali mi? Ota qol. Xuddi uydagidek. Nega jahli chiqyapti? Nargisi homilador, bunisi esa yo'q. Orasidagi kim? Uchinchi xotinga o'xshayapti. Yoki, yo'q, birinchi xotini. Birinchisimi yoki uchinchisimi? Birinchisi. Mercedesi bor ekan. Ko'rishga halol berma. O'zi so'radi. Qancha xotin kerak bunga o'zi? Bu quvvatliklarni kim bilsin? Kava, o'tir. Dam olish imkonini boy berma. Vini. Unga ham. Rahmat. Bo'ldingmi? Shoshma sen-chi. Uchinchisi chakki emas ekan. Menga bittasi ortiqchalik qiladi. Bunda esa 3 ta. Yana chiqindilar bormi? Kamal, pul ver.
Vazifamiz nima? Bilishing shart emas. Menga ishonmayapsanmi? Yo'q, albatta. Palit. Dam olib biror nima yeb ol. Shundaymi? Xuddi shunday. Ushla. Ha. Bu nima? Pul. Nimaga? Qaysi biri? Nima? Qaysi birini tanlaysan? Istalganini. Narator. Bu meni sherigim. Derazadan narator dedim. Sherigim yaramas sotqin ekan. Nega endi? Ana, chilim chekkandek bo'ldik. Ularni chiqishini kutamizmi? Yoting. Hamma tayyormi? Omonmisiz? Tiriymisan? Ko'zingni och. Men aybdormasman. Men nima qildim? Men nima qildim o'zi? Meni tinch qo'ying. Tinch qo'yinglar meni. Meni tinch qo'ying. Yaramas sotqin. Qo'lingni tort. Yigitchan aybi yo'q. Yo'qol dedim. Tinchlan, o'zingni bas. Tinchlan. Mana ol. Buni do'stlariga berish kerak. Men sotqin emasman. Men sotqinlik qilmayman. Sotqin emasman. Birodarimizni ko'taring, ketdik. Boshini ko'taring. Oyog'ini ehtiyot qiling. Alvido, birodar. Amin. Alloh rahmat qilsin.
Qanano u halok bo'ldi. U yangi. Hammangiz yig'iling. Qara. Qisqa yo'l shaharni xavfli hududidan o'tadi. Keyin shimolga. Yo'lda bizga 50 marta hujum qilishlari mumkin. Yoki shaharni xavfsiz qismidan ketishimiz mumkin. Mana bu hududdan. Ammo ularni sotib olish kerak bo'ladi. Bundan battari bo'lmaydi. O'sha hududdan boramiz. Xavfsizroq. Lekin siz uchun emas. To'g'ri. Lekin o'limdan ko'ra tribunal afzalroq. Balki ketdik. Kolona boshda men ketaman. Kava, biz bilansan. Kimni sotib olish kerak? Razzoq, tezroq bo'lsang-chi. Biroz tezlash. Biz Islom davlatining askarlari Xaliyam shahardamiz. Biz birlashib kuchimizni yanada orttiramiz. Biz har biringizni boshingizni olishga tayyormiz. Siz kofirlarning yugurdagisiz. Ayollaringizni qo'lga olib, cho'riga aylantiramiz. Farzandlaringizni esa xalifaning ishonchli askarlari qilib tarbiyalaymiz. Alloh uchun. Siyosating boshingda qolsin, itdan tarqagan shaqollar. Kuningiz bitti deyavering. Ularni ola ketaylik. Bana to'xtatchi, to'xtat. Mashinamizga chiqing, bu yerdan olib ketamiz. Qo'rqmang. Bola qoling, bolalar ketdik. O'tiringlar. Qo'rqmang, biz bilan yuringlar. Biz keta olmaymiz. Dadamga va'da berganmiz. Dadang qayerda? Mayli, hammasi yaxshi bo'ladi. Hammasini to'g'rilaymiz, ammo avval ular hammasini yo'q qilishimiz kerak. Ketdik. Yo'q, dadamga va'da berganman. Keta qolaylik. Sen ham va'da bergansan. Onamdan qo'yib ketayotgandi. Nima qaldapsan-da? Shunga o'rgatishdimi seni? Menga ukamga qarashni o'rgatishgan senga-chi? So'zimda turishni. Ularni biz ko'rmasak kim ko'madi? Biz bilan ketsangiz ularning ko'mishga yordam beramiz. Ser, xudo haqqi vaqtimiz ziq. Axir bolalar ko'r, shoshma. Janob, ularni ushlaymiz-da, olib ketaveramiz. Bu yerdan tezroq ketishimiz kerak. Men ular bilan ketaman. Senga baqirganim uchun kechir. Agar ular bilan ketsang, har kim o'zi uchun o'zi bo'lib qoladi. Yur, men bilan. Bo'la qoling, ket deganda. Men bilan ket. Yur. Tinchlan, Valid. Ser, iltimos, vaqtimiz yo'q. Bas, jim tursang-chi. Bo'la qol, bolam, ketdik. Men bilan yur. Borasanmi, yo'qmi? Bolam, kela qol, mashinaga chiq. Biz bilan ket, iltimos. Men dadamga va'da berganman. Va'da berganman. Xo'sh, nima bo'ldi? Mayli, ketdik. Bo'ldi, ketdik. Jim bo'la qolishmadi-da.
Men federal politsiyasidanman. Bilaman. Bizni ko'rmading. Ortimizdagi ikkita mashinani ham tushundingmi? Mayli, ketavering. Yigitlar, jasadni oling. Politsiyaga pul berishning nima keragi bor? Bu bizning hududimiz-ku. Sen haqingda hech nimani bilmaymiz, yigitcha. Sheriging yaramas sotqinligidan boshqa. Ko'p savol berar ekansan. Masalan, politsiyaga nega pul berishingiz haqidami? Shungami? Ha, buni oxiri voy. Jim bo'ling, duo o'qiligimdan ko'ra. Seni ham navbating keladi. Qayerga tiqilyapsan? Kechirasiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Oila parvar odamga o'xshaysiz. Nadiga tomondan bolakayni topib oldik. Unga qarab tura olmaysiz. U ota-onasini yo'qotgan. Oling. Ol olmayman. Kechiring. Unga siznikiga o'xshagan oila kerak. Oling, iltimos. Albatta unga qarab turamiz. Tangrim panohida asrasin. Alloh panohida asrasin. Katta bola bo'lgan. Agar uni Qizil Xochga tashlab ketsangiz, uni topib olaman. Tushundingiz-a? Kelishdikmi? Bo'pti. Albatta. Yaralanmadingmi, qo'zichoq? Hech qayering og'rimayaptimi? O'zimga kel. Bag'rimga kel. Masiz bu oğlum. Yuraver. Haliyam tirik misiz? Boshliq sizni qidiryapti. Nima bo'ldi? Qo'ysangiz shuni, tezroq yur. Qo'lingni tort. Yur dedim senga. Qo'lingni tort. Sizlarga aytayapman, hoy. Ye. Ularga nima bo'lgan o'zi? Hoy. Biz haqimizda eshitmadingmi? Aha. Ammo haqiqat. Agar tirikligimizni bu kim bilsa, sen aytgansan deb o'ylayman. Tushundingmi? Katta yigitlar. Bo'ling, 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 bo'ling. Bo'ling. Maxsus bo'lim, eshityapsizmi? Shaharda timirskilanib yurganingizni bilamiz. Nimani izlayapsiz? Yana boshlandi. 6 ta mashinangiz bor edi, endi esa 3-tasi qoldi. Bir necha oy avval 9-ta edi. Siz dindan qaytgan manqurtlarsiz. Yumshoq to'shak va hashamatli uyingiz bor. Endi ular bizniki bo'ladi. Ma'ol. Bu nima? Kulcha. Bizga o'q-dori va yeguliklar kerak emasmi? Valid, suv ber. Nega indamaysiz? Nega savol bersam javob bermaysiz? Nimadan qochyapsiz? Nimalar bo'lyapti? Rostdan tushunmayapman. Bizmi? Nima? Biz nimadan qochyapmizmi? Kulcha qani? Yeb qo'ydim. Hammasini yedingmi? Ha da. Razo yoki valid bilan bo'lishishing kerak edi. Qornim ochib ketdi. Meni ham yeb qo'ymagan.
jinoiy bo'limda tergovchi edim. Bilaman. Men ham tergovchilikka o'qigandim. Siz ashyoviy dalillardan dars o'tgandingiz. Menda o'qiganmisan? Eslasangiz, sizni qoil qoldirgandim. Kechir. Bunga ancha bo'lganga o'xshaydi. İşimni yaxshi ko'rardim. O'qituvchilik nima? Yo'q, tergovchilik nima? Yaxshi ishlardim. Shuning uchun ishlashni yaxshi ko'rardim. Muhim ishlarni bajarardim. Hali ham hammasini qaytarish mumkin, ser. O'tmishni qaytara olmaysan. Biz yaxshi yigitlarmiz. Nima? Yaxshi yigitlarmiz deyapman. Menga qara, haligi joyda meni itargandek hech qachon itarma, tushundingmi? Esingdan chiqmasin. Agar ko'p gapirmaganingda itarmasdim. Tushunarlimi? Men eshak emasman. Meni itar, menga baqirma, odamga o'xshab tushuntir. Qayerga? Nima uchun ketyapmiz? Men tushunaman-ku, tushuntirsang. Men xato ismingni ham bilmayman. Nega senga quloq solishim kerak? Tushundingmi? Buyoqqa ber. Bu uning akasi. Bizni qilayotgan ishlarimizga shubha qilganda, u shu videoni ko'radi. Biz kim bilan nima uchun kurashyapmiz? U bu videoni o'z hissasini qo'shish uchun olgan. Suratlarni yaqinlariga ko'rsatish uchun. Ularning aksariyati politsiyachi yoki harbiy. Demak, biz qasos olar ekanmizda, shundaymi? Siz tomonga 100-150 tacha fuqarolar ketyapti. Oynalarni ko'taring. Xavfli hududdan o'tyapmiz. Hushyor bo'ling yigitlar. Ehtiyot bo'l. Ular fuqarolarni ochishyapti. Nega ochishyapti? Ketishayotgani uchun jazolashyapti. Tirik qalqon qilishmoqchi bo'lishganda. Qayerdan ochishyapti? Odamlar o'q ovozi eshitilishidan oldin yiqilishyapti. Ularni ko'rmayapman, sir. Chapga, chapga. Mashina ortiga berkining. Berkiniler. Yo'nalish soat 1 ga. Ortga, ortga. Daniyar, Yunus, qarolarni himoyalang. O'ng tomondagi tomga oting. Men aytmagunimcha hujumni to'xtatmang. Razaqga tik, tezroq.
جنر سن دانیار اغلم بنا مسی بولده نگه آمدمز کلمه افته او خول مسلگینو کتم از دختت دختت رزاق شیده تو ده قالگن لرن کت ولید گوه حالغه حاضر مه تازه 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 بالده تازه آلدن گه یوره بیدین تار کچه دن اساسی کچه دن مست هر از آکتی اپتا باره بیدین ایتن ترقیگن لر کم من دیب اولیب کتکن اینیم بلمیسن کتک ولید خب سر ساخته ولید احتیاط بل احتیاط بال کرمه اینگش منه شنده ای منه بنا آگین برانمه کارین یپتمه Hazır ki yok sir. Çapta sir, çapta. Kan. Kokli kopça. 2 kilometreden kem rak. یقین قالب نس یو یوره که حریطه دن سالشترمز یخشم اپلی که امکان بار چه یقین بارمز که این پیاده کتمز خسر بولده من اونده ایکی چی گرک بو یول جدیم خفلی دایشنین آدملر تار کوچلرده پستırmak قویشی ممکن bolaligimizda amerikaliklarga shunday ko'chalarda tosh otardik bizni tuta olishmasdi mashinalar uchun bu ko'chalar torli qiladi tushunarli qani خیلی ورسن نمه؟ اونو تنش قوی
bo'ldi. Amir, merganning joyiga o't. Nariga tomonga, tushundingmi? Xo'p. Razoq, Akram, Yunus. Xo'sir. Validni oldiga boring, qaysi yo'ldan ketishimizni tushuntiradi. Xo'p. Sir, biz joyimizga ketyapmiz. Juda soz. Ketdik. Mana bu yo'ldan o'nga burilamiz. U yerdagi ko'chalar tor, mashinada o'ta olmaymiz. Piyoda ketishga to'g'ri keladi. Sarguzashtga boy sayohat bo'ladi. Ryukzagimdan bog'ichani olib ber. İsming nima? Amir. Sen kavasan ha? Ha. Xursandman. Men ham. Jinursan. Sir. Nima? Bunga bir qarang-a. Nima ekan? Kechirasiz, lekin buni ko'rishingiz kerak. Nima bo'pti? Itdan tarqaganlar. Shu bino bilan turargohning o'rtasida, chap tomonda. Ko'ryapsizmi? Shoshmachi. Xo'sh. Bu ularning bazasimi? Ha. Artilleriyani chaqiramizmi? Mumkin emas. Qo'mondonlik talabimni rad etadi. Vazifani bekor qilib meni qamoqqa tiqadi, bilasan-ku. Birlashgan tezkor markazdagi do'stimga qo'ng'iroq qilishim mumkin. Koordinatlarni bersak, balki amerikaliklar hujum qilishar. Yo'q. Biz birga katta bo'lganmiz. Yo'q, dedim. Ular bu yerni yer bilan bitta qiladi. Keyin ular qurishmaydi-ku. Amerikaliklarni gapirma boshqa, buni nimaligini bilamiz. Agar dushman bazasiga hujum qilish kerak bo'lsa, buni o'zimiz bajarishimiz kerak. 10 kishi bo'lib. O'zing hal qil. Sir, bu yerda siz boshliqsiz, men emas. Mas'uliyatni menga yuklamang. Men charchadim. Atiga 10 taginamiz, men ham charchaganman. Men ham charchadim deyapman, sir. 2 soat ichida 2ta o'g'limdan ayrildim. Men esa 2 soat ichida 2ta akamdan ayrildim. Hammamiz yo'qotdik. Valid. Sir. Valid. Baqirmang menga. Valid. Jangarlarning bazasini tozalasak, ortimizdan xavotir olmaymiz. Yoki sezdirmasdan ularni aylanib o'tib ketish kerak. Iltimos, sir. Valid. O'zing hal qil. Atiga 10 taginamiz. Men ularni keling, ba'zan aylanib o'taylik. Sezdirmay o'tamiz. Kimni ko'rdimi? Kim uni ko'rdi? Ko'rgan bo'lsangiz ayting, otmang. Har bir o'qni tejash kerak. Yoting. C4 yoki Pintrit. Omonmisan? Sir, bitta mashinamiz portlatilibdi. Istalgan yeriga yetkazib berish xizmati. Almashamizmi? Nimaga?
762 patronlariga. Kechirasan, menda 556. Eron maxsus bo'limining polkovnigi Iroqda Amerikani quroli va NATOni o'qlari bilan otayaptimi? O'zim ham hayronman. Hincha kino bo'lib ketibdi-ku. Rostini aytsam, 762 kalibrligidan 2 quti ham qolgan. Har ehtimolga qarshi. Senga nima kerak? Tamaki. Bizda bor. Nikotin bilan qurollar dunyoni birlashtiradi. Tashqarida bino oldida uchrashamiz. Yaxshi. Qani yigitlar, egilingda ko'chaga chiqqincha qaroq. Amerika va qimirlang. Qo'y uni, qiynalaversin. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ko'proq olinglar. Pulingni ol. Bo'ldi, shoshma. Tinchlaning. Balkoniga gaplashgan odam kerak. Esing yetdimi? Ser, men ham Kamol ham sizni yolg'iz qo'yib yubormaymiz. Valid. Ser, boshqa ilojimiz yo'q. Uzoq qolmayman. Tez qaytaman. Assalomu alaykum yigitlar. Va alaykum assalom, kelaver. Nima? Xalq safarbarlik qo'shinlarini ko'rmaganmisan? Ko'rganman albatta. Xato birga kurashganman. Bütün hürmetim can bo'lsa-yam, guruhingizdan uzoqroq yurishni ma'qul ko'raman. Tanishganimdan mamnunman. Men polkovnik Aslaxayevman. Biz tomonlarga qanday shamol uchirdi? Men shu tumanda tug'ilganman. Menimcha odamlaringning aksariyati ham shu yerlik bo'lsa kerak. O'zing bu yerlarda nima qilib yuribsan, oilangdan uzoqda deb so'rasam-chi? Logistik ta'minot. Logistika? Aynan. Nechta blok olib kelding? 13ta. Yuk mashinani o'mardingizmi? Ha. Har biringizga bittadan blok to'g'ri kelar ekan. Bu yer kommunizm emas. Choy. Yo, rahmat. Iltimos, choy icha qol. Mayli, ber, tugatib qo'ya qolsin. Xo'sh, qalay. Nima qilyapsan? Ko'chani kuzat. U yerga qurolsiz kirishiga yo'l qo'yib berdingmi? Jasem bora. Xavotir olma. Valid xavotir olyapti. Uni o'z sabablari bor. Ishini qil. Bir quti uchun 3ta blok tamaki. Bir quti uchun 1ta blok, tezroq bo'ling. Maxsus bo'limsiz. Demak, hammangiz sobiq politsiyachisiz. Sobiq emas. Shu shahardamisan? Aytdim-ku, shu yerda tug'ilib o'sganman deb. Yaxshi. Har bir quti uchun 1ta blok, lekin guruhimizni bir ko'rasan, balki u bu kimni tanirsan. Bo'ladimi? Mayli, kelishdik. Bu yoqqa yur. Nihoyat tamaki keldi. Buni tanimayman. Buni ham. Kava, bu yoqqa tezroq. Nega? Kava. Kava ketdik. Qayoqqa? Yo'ldan qoch. Tashqaridan turib pana qil. Kava, bu yoqqa kel. Kava, mana bu do'stingmi? Osh uni tanidingmi? Ha, o'sha. Shoqol. Qahvaxonada ketganingizni bilardim. U bizniki. Bilgandim. Polkovnik, keling bunday qilamiz. U bizni sotgan, uni bizga bering, muammo bo'lmaydi.
Mehribon Allohim, yo'q. Uni bering. Baqirdim-ku. Shunday yaxshi bo'ladi. Ular meni qiynashdi. Yo'q, xudo haqqi. Agar qayerda ekaningizni aytmasam, sizdan qarzimiz yo'q. Ular AQShdagi oilamni topib. Bas qilinglar. O'ldira olmaysiz. O bizniki, tushundingizmi? Telefonimni olib qo'yishdi. Yo'q. Facebookdan Michigandagi nabiramni topishibdi. Tanisang olib ketasan demaganman senga. Sizni ogohlantirish uchun borgandim. Tutunli shashkani tashlab qochib ketganingni ko'rdim. Seni o'rningda bo'lganimda uni bergan bo'lardim. Meni o'rnimda emassan. Chunki men iroqlikman, Iroqda. Sizchi, iroqlikmisiz yoki kimligingizni unutdingizmi? Yurtdoshlaringga shunday o'rnak bo'lyapsanmi hali? Tong otishdan oldin eng qorong'i payt bo'ladi. Tong otishdan oldin nima? Men dushman emasman. Dushman emasman. Iroq hozir Saddamsiz, g'arbliklarsiz va terrorchilarsiz, iroqli polkovniklarsiz. Biz siz ham nafratlanib qarshi kurashishga odam topasan. Bilasanmi nimaga? Qani aytchi. Siz hatto haqiqiy davlat ham emassiz. Sizni Babil davrida bir pianista fransuz byurokrati xaritaga chizib qo'ygan, tushunarlimi? Eron esa hayotdan norizo garovga olingan bir talay yosh bolalar tashkil qilishgan. O'lib ketmaysanlarmi? Daesh yo'q bo'lgach, uch qismga bo'linasiz. Endi yangish qiyin emasda. Uch yil ichida kuchli jangarilarni yo'q qilib bo'ldik. Mana shu uch yil ichida ulardan qancha yashirinib yotding? Iroq avtomatlarini sotaman. Va senlarni qandayligingni juda yaxshi bilaman. Sen bilan adashtiryapsan, polkovnik. Hammang daf bo'l. Men hammangizdan ko'proq jangarilarni yo'q qilganman. Men butun umr jang qilaman. Shuning uchun ikkingizni ham to'rt tomoningiz qibla. Eronliklar, Quvaytliklar, amerikaliklar, Al-Qoida, hammangiz. Jim bo'l, jim bo'l. Menga qarshimisiz? Dushman emasman. Mayli. Bitta qutiga bitta blok. Kamol. Amir. Tinchlan. Xavotir olma. Senan, ikkita qutini ol. Xo'p. Bu do'stimizning narsasi. Raketa almashasanmi? Bu yerda nima bo'lyapti? Chilimni RPG'ga almashtiryapman. Mayli, faqat bitta raketaga, boshqa yo'q. Nima qilyapsan? Bazani yo'q qilish uchun o'qdan kuchliroq kerak. Adashibman, ortimizda ishlarni qoldirish mumkin emas. Aytganimdek, o'zing hal qilasan, ketdik. Nega o'qdori olishga bora olmasligimiz yoki artilleriyani chaqira olmasligimiz yo bo'lmasa u shaharda tunab qola olmasligimiz sababi yangi qonunlarga bo'ysunmaganimizda. Bir oy avval bir vazifa berishdi. Barchamiz istagan vazifa. Uni hattoki men rejalashtirganman, tushunyapsanmi? Ikki haftadan keyin esa
boshqaruv kutilmaganda o'zgardi. Bu vazifamizni bekor qilmoqchi bo'ldi. Urushdan uzoqqa qishloqlarimizga tarqatib yubormoqchi bo'ldi. Biz aloqaga chiqmay qo'ydik. Vazifamizni bajarishga ahd qildik. Bu yo'g'ini bilishni istamayman. İstemeyman. Qachon nima qilish kerakligini aytsangiz shuni qilaveraman bo'ldi. Nima bo'lsa ham. Razak, to'xtat. Negadir bu menga yoqmayapti. Oldingizda oting. Ondan o'tamiz. Yo'q. Valid. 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 Raketa, raketa. Hozir emas. Valid, raketani otsang-chi hozir. Yoting. Boshini uzib tashladim. Kava yaralandi. Yunus. Tozami? Yunus. Ehtiyot bo'l. Tozami deyapman. Valid, ehtiyot bo'l. Valid, uni ushlab tur. Kava, kava. Kava, meni eshityapsanmi? Ko'zlarim achiyapti. Bilaman. Kava. İstemekende, istemekende. Ular bizni o'qqa tutganda granat otmasam bo'lmasdi. Uni ko'rmay qoldim. Ontichaman mendan oldin qochayotgandi. Bir narsam bor. Rahmat qilsin. Alloh rahmat qilsin Yunus. Amir. Bas qil. O'zingni qo'lga ol. Bola qol. Qurolni olib beri kel. Tezroq chempion. Bola qol. Og'ir yaralanibdimi? Miyasi chayqalgan. Qani? Nechta barmoq ko'ryapsan? 3ta. Yaxshi. Bola qol qahramon. Qurolingni ol ketdik. Chayqonroq. Qasr. Tezroq.
Allah'ım sizni panahıda asrasan, 2 yıldan beri azaptamız. Kim bol? Tamaki, tamaki verin. Çek kim geri yaptı? Валид. Sedan, tirikmisan? Ozroq tilib o'tdi, hech qisi yo'q. Hamma omonmi? Yaxshimisan? Razoq. Toza. Toza. Razoq xaloq bo'pti, jiyanursan. Uni o'qlarni oling ketdik. Qarang, portlatadiganlar chiqib qolmasin, tezroq ketamiz. Yaramas. Jahannamda yonib kul bo'lgan. Tadur, shabab, tadur. Olg'a, olg'a, olg'a. Yigitlar. Senan qon yo'qotyapti. Amir. Shoshma. Ser ochiq joyda turibmiz, iltimos. Kamol. Senanga nima bo'ldi? Hammasi yaxshi, Jasim. Yigitlar, tezroq. Bu yer xavfli, shoshilishimiz kerak. Oldinga yurishimiz kerak. Senan, ahvoling qalay? Yaxshiman, sir. Kamol, tezroq bo'la qol. Hozir, hozir, hozir. Bola qoling, bazaga yaqinlashib qoldik. Bilaman. Ochiq joyda turibmiz, Kamol. Yigitlar, u yarador-ku. Shoshiling. Sir. Ularning bazasi nargi tomonda, shu binoning orqasida. Juda yaqinmas. Yur, vali. Men bilan borasan. Siz esa shu yerda bizni pana qilib turasiz, tushunarlimi? Tushundik. Yuqoriga chiqamiz. Bu yerda nima borligini ko'raylik. Ishning ahmoq jangarlari. Qurol, yarog' va pullarni ochiq joyda ortishyapti. Demak, ular chekinishyapti. Bizga nima farqi bor, sir? Hujum qilamizmi? Ha, hujum qilamiz.
Demek Recep'in değil. Portlamadı, portlamadı. Oldinga bora veringlar. Sizni pana qilamiz. Nafas ol, nafas ol, nafas ol. Hamas joyda. Xavotirlanma. Kamol, senanın yoniga bor. Akram. U oldi. Alloh rahmat qilsin. Menga qarang. Quloq soling. Kamol, sen o'ngdan darchaga bor. Hududni tozala. Tava. Bali, men bilan borasiz. Olg'a, olg'a. Toza. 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 Hech kim yaralanmadimi? Yigitlar, 90 soniyamiz bor. Ehtiyot bo'ling, ular ko'pchilik bo'lishi mumkin. Qurollarni o'qlang, suv ichib oling, ishni oxiriga yetkazaylik. Qaba, guruhga suv tarqat. Olinglar, tarqat. Xamomo Misr? Amir, joyingga qaytib bizni pana qilib tur. Yaxshi. Atiga 90 soniyamiz bor. Xo'p. Kamol. Ha? Tramadol, unga mumkinmi? Ha, mumkin. Senan. Do. Selam.
Başlay. Все готовы. Senan, yürü olasan mı? Şeytan maççeler, safsıta bozlar. Yürü olasan mı Senan? Yakşı. Sir. Doksan saniye tügedi. Cesetlerin keyin olib ketamiz. Doksan saniye tügedi. Qayerga ketayotgan yine bilasan mı o'zi? Nima uchunligini bilasan mı? Kimsan o'zi? Sizlerden biringizman. Vazifamiz. Bundan muhimroq ekanligini bilaman. Muhimroq bo'lsa kerak deb o'ylayman. Bo'lmasa jon berib kurashmasdingiz. Muhim bo'lmaganida shaharning bu qismida halok bo'lmasdingiz. Oldinga ketish kerak. Endi orqaga yo'l yo'q. Kava to'g'ri aytibdi. Oltitamiz. Vazifani uddalay olamiz. Yoki hammamiz o'lib ketamiz. Nimalar deyapsiz? Nima deyapsan? Reja barbod bo'ldi-ku. Mayor Jasim bizni boshimiz edi. Usiz reja bo'lmaydi. Boshqa yo'lini topamiz. Lekin mayor Jasim otamiz. Usiz kunimiz bitadi. Valid. Kunimiz ming marta bitgan. Lekin baribir shu yerdamiz. Atigi 3 chaqirim qoldi. 3 kvartal deyapman. İkide kvartal kamol. Kopça. Ortimda qolib ketmanglar yuqoriga 4-chi qavatga. Asr olmanglar, ovoz chiqarmayotinglar. Agar imkon bo'lmasa pichoq oling. Imkon bo'lmasa o'q oting.
Ratsiyalarni o'chiring. Tayyor musiz? Tayyor. Topançalar. Tayyor musunuz? Kettik. Bizni ko'rib qolishdi, nima qilamiz? Valid, valid. Chuqur nafas ol. O'zingni bos. Tayyormisiz? Bir. Ikki. Valid, buni Amirga qo'yib ber. Yo'q, Kamol. Tayyormisiz? Bir. Ikki. Hayot, bu menman, Valid. Bu menman, dadangman. Menman. Hayot. Valid. Valid. Qayerlarda yuribsan? Shu yerdaman. Dada. Bo'lgansan deb o'ylagan edim. Endi yoningdaman. Kava. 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 Dam ol. Dam olsak bo'ladi. Qani, yaringni ko'rib qo'yaman. Sizni juda yaxshi ko'raman. Men ham seni juda ham yaxshi ko'raman. Endi tushundingmi? Har birimiz uchun shunday qilamizmi? Shaharni bosib olishganida oilasi o'lmaganlarga. Seni yaxshi ko'raman, qizaloqim.
Men homiladorman. Bu mening aybim. Sizni qutqara olmadim. Alloh guvoh, harakat qilgandim. Harakat qildim. Lekin olib ketishga kela olmadim. Nega? Jasem. Mayor Jasemning rejasi shunday edi. Yoshlar hali farzandli bo'la oladi. Farzandlar ko'p bo'lsa shaharni tezroq qura olamiz. Amirning ayoli halok bo'lgan. O'g'li esa tirik. O'tgan hafta qayerdaligini bildik. Mayor Jasimning oilasi bormadi? Albatta bor edi. Lekin daishlar kimligimizni bilishardi. Ularni ko'pini hibsga olganmiz. Ha, aksariyati oddiy jinoyatchilar edi. Qachonlardir Jasim hibsga olgan bittasi yetakchi bo'lib olgan ekan. U mayorning oilasini topgan. Narsalaringni yig'ib qizalog'im. Qayerga ketamiz? Buni nega taqib olyapsiz? Biz bilan ketmaysizmi? Qo'rqma. Men shu yerdaman. Vaqtimiz ziq, hayot. Vaqtimiz oz, azizam. Chunki uni sen bergansan. Sizni qanchalik yaxshi ko'rishimni bilsangiz edi. Amir. O'g'ling bu yerdan qancha uzoqda? Masul. Thank you.
Mazkur film jangda halok bo'lgan Nineveh guruhi jangchilari xotirasiga bag'ishlanadi. Film Sevimli telekanalida o'zbek tiliga o'girildi. Tarjimon Kamola Boshbekova. Dublyajda artistlardan Muhammadjon Xo'jayev, Sayfulla Ikromov, Sanobar Sodiqova va Hamza Hasanov ishtirok etishdi. Dublyaj va ovoz rejissyori Sohibjon Nurmuhammedov, montaj ustasi Sherzod Abduhakimov, muharrirlar Temur Qosimov va Xosiyat Rajabova. Film tugadi.